Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mürselin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem azizler, Allah Hak Sübhanehu ve Teala'ya şükranelerimiz bulsun ki, siz ve bizlerini imanlı, mümin, müslüman kılıp yarattı. Biz dünyadaki en bahtli kişilerimiz azizler. Ne gediyseniz, tashvishimizda ham, xursandchiligimizda ham, har bir holatimizda murojaat qiladigan, yig'lab-yig'lab talab va istaklarimizni, duolarimizni qiladigan ulug' zot Alloh azza va jallaga iymon keltirganmiz. Alloh subhanahu va taolo bandalariga qanchalik darajada mehribon va rahimli zot ekanligi haqida ko'p-ko'p sizlar bilan eslashdik. Ko'pchilik beradigan bir savol bor. Domla, bir necha marotaba yoki bir necha yillardan beri duo qilyapmiz, lekin negadir duoyimiz o'tmayapti deydi. Ba'zilar esa biror bir narsani aytadigan bo'lsa, bir dardi, alami, orzu havaslari bo'lsa, nima maslahat berishlikni so'rasa, nima berardik azizlar? Baxtni, saodatni beradigan ham, farzand ato qiladigan ham, dard berib unga shifo beradigan ham, martaba obro' beradigan ham, bizni baloyi ofatlardan saqlaydigan ham yaratgan Robbimiz-ku. Shunday ekan biz hammaga Allohga duo qiling deb o'rgatamiz. Lekin mana shu duolar qabul bo'lmayapti degan savol bu aslida durust savol emas. Duoyimizni qabul bo'lmaslik sababini yoki qilayotgan duolarimiz to'la va chiroyli bo'lmayotganini, kamchiligini o'zimizdan qidirmoqligimiz kerak. İbrahim ibn Adham rahmetullahi aleyhi hayatlarda bo'lgan bir voqiyani keltirishadilar. Ahmad ibn Abdullah al-Jubari va u kishi Shaqiq ibn Ibrahimdan rivoyat qilinadi. Aytadilarki, Ibrahim ibn Adham Basra bozorida ketayotgan ekanlar, odamlar atroflariga to'planib turib aytibdilarki, Abu Ishoq deb chaqiradilar Ibrahim ibn Adham rahmetullahi aleyhi deb. Ya Abu Ishoq, Alloh haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Sa'izbilla ud'uni astajib lakum, menga duo qilinglar, men mustajab qilaman degan va'dasi bor. Lekin biz anchadan beri, bir qancha paytlardan beri duo qilib kelyapmiz, lekin Alloh duoimizni qabul qilmayapti-ku dedilar. Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayhi ularga nima uchun duosi qabul bo'lmayotganini, sabablarini ko'rsatganida, mana shu narsani o'qiganimda azizlar, men Alloh azza va jallaga yanada hamdlar aytdim. Chunki mana shu aytilgan narsalarda ba'zilari bizda ham bo'la turib Alloh duolarimizni qabul qilyapti ekan. Nima dedilar Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayhi? Aytdilarki ularga qarab, ya ahlal Basra, ey Basra ahli, matat qulubukum fi 10 ashiya va kayfa yustajabu du'aukum? Sizlarni qalbingizlarda 10 ta narsa sabab bo'lib o'ldirib qo'ygan. O'lgan qalbingizlar bilan duo qilyapsizlar, qanday qabul bo'lsin dedi. Va mana shu 10 ta narsani sanab berdilar. Avvaloha, birinchisi dedilar, araftumulloh va lam tu'addu haqqahu. Allohni taniysizlar u, uni haqqini ado qilmaysizlar. Athani, qara'tul kitaballoh va lam ta'malu bihi. Allohning kitobini o'qiysizlar u, lekin unga amal qilmaysizlar. Va salis, idda'aytum hubbar rasulillahi sallallohu alayhi va sallam va taraktum sunnatahu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sevishlikni da'vo qilasizlar u, lekin u zotni sunnatlarini tark qilasizlar. Va robi, to'rtinchisi, idda'aytum adawat ash-shayton va wafaqtumuhu. Shaytonni dushmanligini da'vo qilasizlar u, ammo uni orqasidan ergashasizlar. Va xomis, beshinchisi, qultum nuhibbul janna va lam ta'malu laha. Jannatni sevamiz deb aytasizlar u, lekin jannatga kiradigan amal qilmaysizlar. Va sadis, oltinchisi, qultum nakhafun nar va rahantum anfusakum biha. Do'zaxdan qo'rqamiz deysizlar u, ammo o'zlaringizni nafsingiz o'zingiz unga uloqtirasizlar. Va sabir, yettinchisi, qultum innal mauta haqqun va lam tasta'idu lahu. O'lim haq deysizlar u, lekin unga tayyorgarlik ko'rmaysizlar. Va thamin, sakkizinchisi, ishtag'altum bi uyubi ikhwanikum va nabattum uyubakum. Boshqa birodarlaringizni ayiblari bilan mashg'ul bo'lasizlar u, o'zingizlarda aybingizga e'tibor qaratmaysizlar. Va tasi'u, to'qqizinchisi, akaltum ni'mat robbikum va lam tashkuru laha. Robbingizning ne'matlarini yeysizlar u, ammo unga shukr keltirmaysizlar. Va ashir, o'ninchisi, qalbingizni o'ldirgan narsa,
دفنتم موتاكم ولم تعتبروا بهم mayitlaringizni dafn qilasizu undan o'zlaringizga e'tibor olmaysiz dedilar. Mana shu 10 ta narsa qalbingizni o'ldirib turgan bo'lsa, yana qanday duolar qabul bo'lsin dedilar. Azizlar, 10 ta narsadan qaysi biri bizni qalbimizni o'ldirib turibdi o'zimiz qaraylik. Allohni talab haqqini ado qilyapmizmi? Qur'onni o'qib amal qilyapmizmi? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sevishligini qayta gapirib, uyalmasdan sunnatini tark qilyapmiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو عدو مبين ديابمس لكن شيطان دا ايتكاني نقل يابمس جنت حقا دا كبرين دا كوسموز جا يوش على يابمس لكن جنت كي كرغزا ديان إشلار نقل يابمس دوزادان قرقب بدنمس تر يابت لكن اوزموز شنن ساقلانش لكي حركت قل يابمس مازلار ويتين چي وشقالارنا عيب بلن عوارة بولو اوزموزنا عيب لارمزن انتما يابمس mahallalarda Allohning taqdiri bilan olamdan o'tganlarni borib dafn qilyapmiz u, lekin bir kuni men ham shu yerga kelamanda deb o'ylamayapmiz. Shunday ekan mana shu umrta narsa azizlar qalbimizni o'ldirib qo'yar ekan. Unda duo qabul bo'lmaydi debdilar Ibrohim ibn Adham rahmatullohi alayh. Alloh qalbimizni mana shu umrta narsa bilan o'lib qolishligidan o'zi saqlasin. Va duolarimiz doimo qabul bo'ladigan bandalardan bo'lishligimizni Alloh haqqa va jalla